Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum. Hürmetli televizyon kurucular. İstiklal Kündülü Haberler programımızı görüşenlerine kızgın karşılayalımız. Ben Abdullah Yalqın. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve dünya kün tertibinde bulup atkan en muhim haberlerini huzuruna sunuşturuşumuz. Kınamızı dıktanlar ekranımızı bulsun. Xitay Amerika bilen Avrupa İttifakı'nın Hong Kong'daki konsulxana xadimlerini ut bilen oynaşmaslıkı çakırdı. Germaniya avazining xabarida bildirilishicha, Xitoy Amerika bilan Yevropa ittifoqining Hong Kongdagi konsulxona xodimlariga tahdid qilib, o't bilan o'ynashmaslikka chaqirgan. Xabarda qayd qilinishicha, Xitoy Amerika va Yevropa ittifoqining Hong Kongdagi konsulxonalarining sham yoqish orqali Tiananmen maydonidagi qirg'inchilik voqeasini xotirlaganligini ayiblagan va Amerika va Yevropa elchixonalarini Hong Kongning muqimligiga buzg'unchilik qildi deb tanqid qilgan. Bildirilishicha juma kuni kechda kishilar Amerika konsulxona binosi va Yevropa ittifoqi ishxonasining derazasida sham yondirilganligini ko'rgan. Amerika konsulxona binosi yonida Xitoy tayyorlagan Hong Kong bosh ijroiya amaldori Carrie Lamning turalg'usi bor bo'lib, chet el vakillar o'miki yoritgan shamlarning suratlari ijtimoiy uchur vositalarida keng tarqalgan. Xitoy tashqi ishlar ministrligi e'lon qilgan bayonotida Hong Kongdan foydalanib Xitoyning ichiga singib kirish yoki buzg'unchilik qilishga urinish qizil chiziqdan halqib ketdi. Bununga qat'iy yo'l qo'ymaymiz. Biz Hong Kongdagi aloqador davlat organlarining Hong Kongning ishlariga va Xitoyning ichki ishlariga aralashishini darhol to'xtatishini hamda o't bilan o'ynashdan saqlanishga yana bir qadam chaqiriq qilamiz degan. Nomatda Hong Kong xalqi Beijingning barg'ansiri qattiq hukmronligi ostida bearamlik his qilishga boshlagan bo'lib, xotirlash faoliyatlari davomli kengaygan. Hong Kong dairleri 2019 yılı demokratiyanı kollaydıgan öktikilerini toluk bastırıp gelgen bulup, cümel günü keşte Hong Kong'nın nurgun rayonlarındaki ahaliler birli vakitte yanfun çirigi ya ki şam yandırıp bu künle hatırlıgen. Vingriya Avrupa İttifakı'nın Xitayını tanqidlişige toskulluk kılgan. Amerika avazının haberde bildirilişçe, Germaniya emeldari Vingriya'nın Avrupa İttifakı'nın Xitayını tanqidlişige toskulluk kılgallıqını ayıplıgan. Haberde kayıt kılınışça, 4. iyun Germaniya'nın yukur derecelik emeldari Miguel Berger Twitter hesabatıda Vingriya'nın Avrupa İttifakı'nın Xitayının Hong Kong'da icra kılıp atkan siyasetini tanqid kıldığan bayanatıgı toskulluk kılıp, Avrupa İttifakı'nın diplomatiya siyasetige buzgunçuluk kılıp atkanlıqını ayıplıgan. Алдыңғы айда Венгрия, Европа, Африка, Кариб теңізі ва Тинич океандағы дәулеттер билан болған Европа іттифақының яңа сауда ва тараққият келісімін тасдиқлашны рад қылған еді. Венгрия яна Европа іттифақының Исраиля билан Палестин отырысындағы зоравонлық урышын тоқтатуш чақырығын қолдашны рад қылған. Білдірілгенше, өткен жылы мартта Венгрия Европа іттифақыны уйғурлардың кишілік хукуқыға дәхли тәрүз қылғанлығы себеплік 4 Xitay əməldarını cəzalışıqı yol qoyğandan başqa, asasən Yevropa İttifaqını nurğun sahədi çəkiləb gəlgən. Germaniyanın Vingriyagi bolğan bahası, Germaniyanın Vingriyagi bolğan ümitsizlikinin künsiri küçüyüvatqallıqını körüstüb beridikən. Qərib ərkin demokratiyasının asaslıq prinsipleri məsilisi də Vingriya bilən Yevropa İttifaqı otdırısı da toqunuş kilib çıqqan. Uyghur Sot Kollegiyasining isbot anglash yig'ini oxirgi kuniga qadam qo'ydi. Xitoyning Sharqiy Turkistonda yurgizayotgan irqiy qirg'inchilik jinoyatini tekshirish uchun Angliyaning London shahrida davomlashayotgan Uyghur Sot Kollegiyasining isbot anglash yig'ini bugun oxirgi kuniga qadam qo'ydi. Tunugun 6 iyundagi isbot anglash yig'inida lager shahidi Gulbahor Jelilova Şimdiqli Şarkı Türkistan'daki irqi qırğınçılıq haqqıda nahayti köp tədqiqat maqalları elan qılğan və vətənimizde Xitay qurğan 380 caza lagiri haqqıda süni amra sürətleri və başqa dəlillər bilən ispatlap çıqqan tunulğan tədqiqat mərkəzi Avustraliya Strategilik Tədqiqat İnstitutunun tədqiqatçisi Naysin Rusir əpəndi. Habibullah Axad Ömer Ruzi qatarlıqlar guvalıq bərdi. Şimdiqli tünügün çüştün kiyinlik yığında Fransiyadaki lagir şahidi Gülbahar Xatuvacı xanım Uyghur Hareketi Reisi Roshan Abbas Hanım, Amerikalık Uyghur Şinas Derrin Baylar Efendi ve Lager Şahidi Mekirgül Tursun Hanım katarlıqları bir-birlap guvahlıq berdi. Bugün Sot'nın ahırkı günü bulup, ekilişten burun Sot Kollegiyası Reisi Jeffrey Nais Efendi söz kılgan deken, Şivisiyadın kelgen guvahçılardan Neyrola Hanım özünün aile saqıdı guvahlıq berdi. İkinci guvahçı bolsa, Xitayda 10 yıldan artıq saqçı bulup vazife ötügen ve vatanımızda birkaç ay vazife ötügen ve hazır Germaniyada yaşayatkan avazını ve ismini özgertip guvahlıq bergen Can Efendi bulup, o Xitayning vatanımızda elip beribatkan kanunsuz bastırışları, küzütüş sistemisi,
Şundaqla özining vatanimizda turgan bir qancha oy ichida 300 mingdan ko'proq Uyg'urning qo'lga olinganligini bildiganligi qatorliklar haqida guvohlik berdi. 3-chi bo'lib Turkiyadan Nursimangul Abdurashid, Malikizat Habibul, Mahmud Tabakkul Apandi qatorliklar bir-birlab guvohlik berdi. Guvohchilarning so'zlaridagi bir-biridan ichinishliq voqealar sud kollegiyasidagi har bir kishini ta'sirlantirdi. Sud hozir mu davomlashayotgan bo'lib, London vaqti tushdan keyin guvohlik berdiganlar bo'lsa, Kanada'dan Uyghur faaliyetçi Rukiya Turduş Hanım ve yeni bir isimsiz guvahçı, şundakla Uyghur tetkikatçı Adrian Zeniz Ependiler guvahlıq berdi. Şarkı Türkistan'daki irqi qırğınçılıqning yeni ispatı haqqida tetkikat dokulatı elan kılındı. Almıq haberleri torunun 7. iyondaki haberde bildirilişçe, BDT elan kılgan bir dokulatı aşkarlışça, Xitoyning Sharqi Turkistonda ijro qilayotgan irqiy qirg'inchilik haqida yangi isbot payqalgan bo'lib, Xitoy 20 yil ichida har xil vositalar bilan Sharqi Turkistondagi millatlar ichida 4 million 500 ming odamni ozaytishni planlagan. Bildirilishicha Reuters agentligi Germaniyalik tadqiqotchi Adrian Zenizning eng yangi tadqiqot dokulatiga erishgan. Dokulatda Xitoyning ilmiy organlari va rasmiy sonliq ma'lumotlarini analiz qilish orqali Xitoyning Sharqi Turkistonda majburiy tug'ut cheklashni yo'lga qo'yish, nupusni boshqa rayonlarga surgun qilish va millionlagan kishilarni lagerga solash qatorliq vositalar bilan boshqa millatlarning nupusini ozaytishni nishon qilganligi ko'rsatilgan. Xitoy ilgari e'lon qilgan rasmiy sonliq ma'lumotlarda Sharqi Turkistondagi Uyg'ur va boshqa yerlik millatlarning nupusi 2040 yili 13 million 240 mingga yetishi mumkin ekanligini e'lon qilgan. Sharqi Turkistonda yuqorida tilga olingan kontrol qilish tadbirlari yo'lga qo'yilgan ekan, Sharqi Turkistondagi yerlik millatlarning nupusi 20 yil ichida uzluksiz to'vallab 8 million 600 mingdan 10 million 500 ming orliqida bo'lgan. Tug'ut cheklash siyosati yo'lga qo'yilishdan burunqi holatdan taxminan 4 million 500 ming nupus ozligan. Navbatda Sharqi Turkistondagi Uyg'ur va boshqa yerlik millatlarning hozirgi nupusi taxminan 9 million 470 ming bo'lib qolgan. Adrian Zeniz Apandining bildirishicha, bu tadqiqot Xitoyning Uyg'ur nupusini uzun muddat kontrol qilishdagi haqiqiy maqsadini ko'rsatib bergan. Xitoyning Uyg'ur va boshqa yerlik millatlarga qaratgan nupus kontrol qilish siyosati natijasida Sharqi Turkistondagi Xitoy nupusining egallagan nisbati 8.4% dan 25% ga o'rlagan. Bu holat Sharqi Turkistondagi yerlik aholining zo'r darajada shalonlashish ahvolini keltirib chiqargan. Adrian Zeniz Apandining mazkur tadqiqot dokulati Xitoy turdoshlari orqali tekshirilgan tunji uzun muddatlik nupus analiz dokulati bo'lib, Reuters agentligi bu dokulatda ishlatilgan statistikalik ma'lumot va usullar haqida 10 dan ortiq nupus mutaxassisidan maslahat so'rgan. 10 nechta tadqiqotchining hammasi Adrian Zeniz Apandining tadqiqot usuli va yakunining asosi bor deb qaragan. Ma'lum bo'lishicha Xitoy doirlarining yaqinda e'lon qilgan nupus sonliq ma'lumotlariga qaraganda Sharqi Turkistondagi millatlarning tug'ish nisbati 2017 yildan 2019 yilgacha 50% ga yaqin tövallagan. Xitoy tashqi ishlar ministrligi Reuters agentligi e'lon qilgan dokulatga norozilik bildirib, Xinjiangda irqiy qirg'inchilik bor deb ayiblashlarning hammasi yasalma. Bu ayiblashlarni g'arib Xitoyga qarshi qasdan o'ydirib chiqardi deb bildirilgan. Vengriya xalqidan Xitoy universitetiga inkas. Vengriyadagi minglagan kishi Budapeshtdagi Xitoy Fudan universitetining maktab rayoniga e'tiroz bildirdi. Poytaxt Budapeshtdagi uchqun harakati tashkillagan harakatga qatnashganlar qahramonlar maydonidan davlat majlisiga qarab yurish qildi. Budapesht shahar boshlig'i Gergely Karaksoni davlat majlisi binosi oldidagi maydonga yig'ilgan ommaga nutq so'zlab, Vengriya hukumatining Fudan universitetiga tutgan pozitsiyasini tanqid qildi. Yig'ilgan ommaning Budapeshtda Vengriya beji bor. Xitoy universitetining o'rniga Vengriya o'quvchilariga shahar selinishini xohlaydiganligini bayon qilgan Karaksoni, garchi ular kishilik huquq va demokratiya qatorliq masalalarga kelganda butunlay o'xshamaydigan dunyoga vakillik qilsimi, ammo bugun elib berilgan harakat Xitoyga yoki bu davlatning fuqarolariga qarshi emas dedi. Budapeshtdagi 9-chi rayonlik shahar 2-chi iyun poytaxtda qurilmoqchi bo'lgan Fudan universitetining maktab rayonidagi bir qism ko'cha nomlarini Shahid Uyg'urlar ko'chasi Erkin Hong Kongluklar ko'chasi, Dalai Lama ko'chasi qilib o'zgartirishni qaror qilgan edi. Vengriya hukumatı Fudan universitetining maktab rayonining ma'arif saviyasini o'stirdiganligini, Xitoyning bu davlatga mablag' selishini tizildiganligini va Vengriyani rayonlik bilim markaziga aylantirish fursati bilan ta'minlaydiganligini o'tirg'i qo'ygan.
Yeni bir tarafdan ökütçiler xalq begi bilen üniversitet kuruşunun doğru emeslikige devlet bihaterlik xavpi elip kiledigenligiga ve rayondaki Vengriya okuguchilari üçün planlanğan okuguchilar şehri türünün köp kısmını ilgileydigenligiga karıştırdı. Yeni bir Uyghur tadqiqatçı Xitay tarafından şehit kılındı. Norveçiyede yaşayan aktif faaliyetçi Abdüveli Ayıp'ın ciyani Mikray Erkin Şark Türkistan'daki Xitay kamakhanısında şehit kılınğan. Mikray Erkin Xitay'nın Şanghay şehri Katnaş Üniversitesi'nin ösümlük biotekniki kespini pütürgendeyken 2014 yılı Tokyo Üniversitesi'ne kabul kılınıp dehkançılık kuruluş kespide magistrlik ünvanı alğan. 2017 yılından keyin Qashqardagi anasining Xitoy tarafidan ko'rovga elib olinib, qiyin qistoqqa uchirganligi va Xitoy saqchilarining uni tahdid bilan yurtiga qaytishga qistishi sababli oxirida 2019 yili 8 oyda yurtiga qaytgan. U yurtiga qaytib kelgandan keyin tunji bo'lib jazo lagerida bir mazgil qamoqlik turganligi va 2021 yilning 5-ida Qashqardagi Yambuloq saqchixonasida Qashqar shahrlik davlat amonlik saqchilari tomonidan so'roq qilinayotgan jarayonda iyg'ir qiynash natijasida shahid bo'lganligi jazmlashtirilgan. Mikray Erkinning yurtiga qaytish jarayonida do'stiga yozgan uchurida o'zining nima sababdan yurtiga qaytishga majbur bo'lganligi va hatto o'zining o'lib ketib qabrsiz qilishining mumkin ekanligi bildirilgan. Mikray Erkinning o'limi dunyoga oshkorlangan, lekin Xitoy saqchilarining uning oila tabiatlariga tahdid solib ularni davlat mahbiyatligini oshkorlash qatorliq to'kmatlar bilan ayiblaganligi o'tirg'i chiqqan. Ünsiz yig'ilar bilan berilayotgan guvohliklar davomlashmoqda. Tajovuzchi Xitoyning iyg'ir bostirish va nazorat qilish siyosati ostida ovozini sirtqa chiqara olmayotgan Sharq Turkiston xalqi ijtimoiy ufkur vositasidagi kichikgina imkoniyatlardan foydalanib, ünsiz yig'ilar bilan beshig'i kelgan zulm haqida guvohlik bermoqda. Yaqinqi kunlarda ijtimoiy ufkur vositasida tarqalgan sillarda Sharq Turkistondagi Uyg'ur ota-onalarining bolalarining suratlarini ko'rsatib yosh to'kayotganligida ko'rinishlar ko'rsatilgan. Yana boshqa bir qancha sinda erlari jazo lagerlari va turmalarda tutilayotgan ayollarning yaqinqi yillarda beshig'i kelgan ahvollarini sillarning ustiga yozish orqali erlaridan, bolalaridan ayrilib qolganligini ifodalayotganligi ko'rsatilgan. Xalqaro jamiyatning qattiq ayiblashiga duch kelayotgan Xitoy o'zini oqlab jazo lagerlaridagi kishilarning qo'yib berilganligini jar solib kelgan bo'lsa-mu, ammo yuqoridagi sillar reallikning butunlay boshqacha ekanligiga dalolat qilmoqda. Chelish musobaqasida Uyg'ur farzandlari yaxshi natijaga erishdi. 5-iyun O'zbekistonning Toshkent shahrida o'smirlarning jiu-jitsu chelish musobaqasi bo'yicha o'tkazilgan musobaqada Qirg'izistondagi Uyg'ur farzandlari yaxshi natijaga erishgan. Musobaqada Qirg'iziston Jalolobod viloyati tantarbiya klubida mashq qilayotgan Uyg'ur ittifoqi jamiyatining raisi Alisher Nasirxonovning navrisi Umar Mamitaxonov 2-chi bo'lgan. Uning inisi Abu Bakr Mamitaxonov 3-chi bo'lgan. Mazkur musobaqa ilgari Rossiya, Qozog'iston va boshqa davlatlarda o'tkazilib kelayotgan bo'lib, bu navbat tunji bo'lib O'zbekistonning Toshkentda o'tkazilgan. Mazkur musobaqaga oltin medal, kumush medal, mis medal bo'lib 20 dona medal tayyorlangan. Musobaqaga qatnashgan komandalar bo'yicha Qirg'izistondan borgan komanda a'zolari medalni qo'lga keltirib, birinchilikni qo'lga keltirgan. Bular ichida Qirg'izistondan borgan Uyg'ur farzandi Umar Mamitaxonov bilan Abu Bakr Mamitaxonov qatorliq ikki aka-uka kümüş ve mis medalga erişken. Hürmetli televizyon görüşler. Şuna kalıp bugünkü haberlerimiz müşahede ahırlaştı. İnşallah etki programımızı görüşeceğiz. Sizlerine Cenab-ı Allah'a tavşırımız. Şuna kalıp program ahırda ekran arasındaki barlı hizmet taşırmağa köptün köp rahmet edemen. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.